Do'stlar, kechamizning ilk jangi Meliyev Hamidulla va Umar Aliyev Zuhriddin o'rtasida bo'lib o'tadi. Referi hozir kichik qonun qoidalarini tushuntirib o'tmoqda. Jangimizning esa birinchi raundi boshlanish arafasida. Demak, birinchi raund boshlandi. Va tezkorlik bilan Meliyev Hamiduladan birinchi takedown va zarbalar ketma-ketligi, ammo hozircha manzilga yetib bormadi. Zuhriddin ham hozir tezkorlik bilan bu zarbalardan qochib ketdi. Yana hujumga boryapti Zuhriddin. Takedown ko'ramizmi yana bir bor? Yo'q, bu safar takedown ko'rmadik, ammo mana bu high kick juda xavfli chiqdi. Agar manzilga yetib borganida juda ayanchli yakun bo'lishi mumkin edi. Zuhriddin hozir raqibini parterga olib o'tmoqchi edi, ammo o'zi xatolikka yo'l qo'ydi. O'zini xatosini o'zi to'g'rilab ketdi, qoyil qolish kerak. Umuman olganda, bloger va yarim professional sportchi o'rtasidagi jangga o'xshamaydi. Juda bu yerda esa jang muddatdan avval yakunlanishi ham mumkin. Meliyev Hamidulla esa o'z xatosini o'zi to'g'rilab ketdi va jangni nazoratni o'z qo'liga oldi. Raqibni bu yerda turishiga ham imkon berdi.